erim hamma narsadan kraxtari veradi. Hech narsa yoqmaydi unga. Ta'riflashga bo'lmaydi. Kiyinishim, ovqat qilishim, xullas hamma narsa yomon. Yaxshi gapirishni bilmaydi. Eskicha fikrlaydi. Xuddiki 50-40 yoshli insonlardek fikr. Qanday qilsam fikr doirasi, dunyo qarashi o'zgaradi. Hech qanday. Boshqa tashqi muhitdagi inson o'zgarishni istasangiz, avval siz o'zgaring. Siz o'zgarsangiz, shunda o'z-o'zidan tashqi muhit o'zgaradi. Ya'ni siz turmush o'rtog'ingizni o'sha kamchiligi bilan qabul qiling. O'sha kamchiligi bilan hurmat qilishni va sevishni, mehr berishni o'rganing. O'sha kamchiligi bilan. Qachonki siz o'zgarsangiz, shunda u o'zgaradi. Bu koinot qonuni. Ya'ni bizni hayotimizga, bizni ichimizda bor narsa kirib keladi. Bizdagi bor dasturlar hayotimizda ro'yo bo'ladi. Boshqa joydagi emas. Shuning uchun qabul qila olmayapsizmi? Demak, turmush o'rtog'ingiz sizni sizdagi qaysi bir dasturingizni aks etyapti. Ayni mana shu dasturni o'zgartirsangiz, mana shu dasturingizni topib, shu dastur ustidan ishlasangiz, turmush o'rtog'ingiz o'z-o'zidan o'zgaradi. Chunki siz o'zgargan bo'lasiz. Buning uchun, agar dasturlaringizni o'zgartirishga, ya'ni o'zingiz o'zgartirishga qiynalsangiz, unda maslahatimizning ilohiy ayol treningimizga keling. Va ilohiy ayol treningimizda o'zingizni ichki negativ dasturlaringizni topib, uni pozitivga o'zgartiring.